Narsani qilib ham semizligimdan qutula olmayotganim uchun o'zimga bo'lgan ishonchim tushib ketgan. Hech narsa o'xshamayotgandan tez asabiylashib, bolalarimga ham baqirib yuboryapman. Sizda ham shunaqa holatmi? Man 10 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli shifokor dietolog Barno Suleymanova hozirgi kungacha 34 mingdan ortiq insonlarni 5 kilogrammdan 70 kilogrammgacha tabiiy ozishligiga sababchi bo'lib kelyapman. Agar sizda ham ortiqcha vazn va semizlik bilan bog'liq muammo, kasalliklar bor bo'lsa, aynan sizni yaqinda boshlanadigan 3 kunlik bepul onlayn master klassimga taklif qilaman. Master klassda siz birinchi navbatda semizligingizni keltirib chiqarayotgan muammoni ildizi bilan hal qilishni va gormonlaringizni to'g'irlash orqali chiroyli qomatga erishishni va eng asosiysi, mazali, to'yimli, yog'liqqina, cheklovlarsiz 10 baravar qorindagi yog'lardan tez qutulishni hamma sirlarini o'rganasiz. Eslatib o'taman, master klass mutlaqo bepul, faqatgina vaqt chegaralangan. Shu sababdan hoziroq pastdagi tugmani bosib, ro'yxatdan o'ting.